Hazreti Umar radıyallahu anhu aytgan ekanlar. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu ve zinuha qabla an tuzanu. Ey insanlar, her biriniz öz nefsinizni hisob kitob qiling. Allohning huzurida hisob kitob qilinishingizdan oldin dedilar. Biz xohlaymizmi, xohlamaymizmi, bir kuni Allohning huzurida ertaga hisob kitob qilinamiz. Lekin hozir hisob kitob qilishligimizni o'zimiz bundoq o'tgan umrimizga nazar solishligimiz o'zimizga foyda. Nima uchun? Agar ana shu o'tgan umrimizda kamchiliklar, qusurlar, xatolar, gunohlar, ma'siyatlar bo'lsa, uni tavba qilib, Alloh subhanahu va taologa yolvarib, istig'for aytib, shariatga muvofiq qilib, to'g'irlab, isloq qilib olib, Allohdan uni kechirtirib olishlik imkoniyatimiz bor. O'sha uchun Hazrat Umar aytadilarki, o'z nafsingizni hisob kitob qiling, Parvardigorning huzurida hisob kitob qilinishligidan oldin dedi. Va zinuha qabla an tuzanu. Amallaringizni shu vaqtgacha o'tkazgan hayotingizda qilgan amallaringizni bir taroziga solib ko'ring. Parvardigorning huzurida taroziga solinishlikdan oldin. Ertaga Alloh taolo o'tkazgan umrimizdagi qilgan ishlarimizni hammasini hisob kitob qilib taroziga soladi. O'lchanadi. Xayrimiz ko'pmi, sharrimizmi? Yaxshiligimizmi, yomonligimizmi? Qaysi ko'p? Allohning huzurida ertaga javob beramiz. Hazrat Umar o'zlariga gohida gapirar ekanlar, qarang. Bir janozaga kelib qolsalar, yo bir insonni vafot etganligini eshitsalar, o'zlariga o'z nasihat qilardilar. Ey Umar, ey Umar, navbating bittaga yaqinlashibdi, derdilar. Navbating bittaga yaqinlashibdi. Hamma tirik insonlar ajal darvozasini oldida navbatda turibdi. Mana shu insonni vafot etishligi bilan seni navbating bittaga yaqinlashdi. Balkim keyingisi sen dursan, deb qo'yar ekanlar, qarang. Vafot etgan inson, u odam shu vaqtda vafot etishligini bilmas edi, xuddi biz bilmaganimiz kabi. Qaysimizni umrimiz qancha qolganligini hargiz bilmaymiz. Hazrat Umar ham, ey Umar, balkim keyingi navbat senikidir, derkan. Tayyormisan yoki yo'qmi? Lasta awwala halifatin tamut. O'ladigan birinchi xalifa emassan. Sendan oldin Rasululloh vafot etdilar. Sendan oldin Abu Bakr o'tdilar. Amalingni qilgin, derkan. Ulug'lardan biri ustoz shogirdlariga aytibdilar. Sizga savol bo'lsa, bir kunlik umringiz qoldi. Ertaga ajalingiz keladi degan savol bo'lsa, ana shu umringizni bir kunligini qanday o'tkazgan bo'lardingiz? Deb shogirdlarga savol berdilarda, shuni ertaga javobini aytib kelinglar. Haligi shogirdlar ulug' zotlarni oldiga borishgan ekan. Kattalar qani nima deydi? So'rashibdi, taqsir, bir kunlik umringiz qoldi desa nima bilan shug'ullangan bo'lardingiz? Xullas, shariatda savob deb inobat qilinadigan barcha amallar aytilibdi. Kimdir aytibdi, roza tutgan bo'lib kun davomida Qur'on o'qirdim. Kimdir nafil namozlarni tinmasdan o'qirdim. Kimdir xayriya ihson qilardim. Va hokazo xayrga, savobga dalolat qiladigan barcha so'zlar aytilibdi. O'shalarning ichida Muhammad ibn Munkadir degan bir muhaddis olim bor. Shu zotning huzuriga ham borishgan ekan. Ta'sir, umringizdan bir kun qoldi degan xabar kelsa, nima bilan shug'ullangan bo'lardingiz desalar, 40 yildan beri qilayotgan amalimga zarracha bir narsani qo'sha olmagan bo'lardim, dedi. Men 40 yildan beri, ey Muhammad, balkim oxirgi kuningdir, amal qilgin, deb o'zimga o'zim 40 yildan beri aytaman, dedi. Va 40 yildan beri o'shani tashvishida hayotimni g'animat bilaman, dedilar. Ulug'lar umrlarini ana shunday g'animat bilishgan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bir hadislarda aytgan ekanlar: "Inna ashadda ma akhofu alaykum khoslatani." Ey ummatim, sizda ikkita xislat bo'lib qolishligidan men juda ham qo'rqaman, dedilar. Ittiba'ul hawa va tulul amal. U xislatlardan biri inson havoi nafsiga ergashishligi. Ko'ngli nimani kusasa, nafsi nimani xohlasa, o'shani ketidan quvishligi
ikincisi tulul amal orzuunu cheksiz qilishligi dedilar. Keyin payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bu xislatlardan nima uchun qo'rqishlarini bayon qildilar. Bu xislatlar insonni qaysi ahvolga tushirishligini bayon qilib, fa amma ittiba'ul hawa fa innahu yasuddu anil haqq dedilar. Chunki inson havoi nafsiga ergashligi insonni haqdan to'sib qo'yadi. Va amma tulul amal fa innahu al hubbu lid-dunya. Ammo orzuni cheksiz qilishlik bu o'tkinchi dunyoga muhabbat qo'yishlik dedilar. So'ngra aytdilarki, inna Alloha yu'ti ad-dunya man yuhibbu va yubghidu. Alloh taolo mol-mulkni dunyoni suygan bandasiga ham, yaxshi ko'rgan bandasiga ham, g'azab qilgan, yomon ko'rgan bandasiga ham beraveradi dedilar. Bunda nazar solsangiz, musulmon boy badavlatlar ham bor. Umuman dindan yiroq bo'lgan musulmon bo'lmagan boy badavlatlar undan ham ko'p. Agar moli dunyoning qadri Allohning nazdida pashshaning qanotichalik qadri bo'lganda edi, musulmon bo'lmaganlarga bermagan bo'lardi. Bu sinov uchun berilayotgan narsa mol-mulk. Fa amma ida ahabba abdan a'tahu al-iymon. Payg'ambarimiz aytadilarki, Alloh taolo agar bir bandasini yaxshi ko'rsa, unga iymonni beradi. Alhamdulillah biz iymon ahlidan bo'ldik. Iymonimiz bizni mana shu yerga ibodatga yetaklab kelib turibdi. Savdoyimizni tashlab, yumushlarimizni yig'ishtirib, iymon taqozosi o'laroq mana shu joyda kelib sajda qilib turibmiz. Alloh taolo zimmamga bu ibodatni farz qildi. Shu farzni ado qilaman. Rasulullohning muborak sunnatlariga muvofiq qilib, sunnati muakkada bo'lgan jamoat bilan ado qilaman deb masjidlar qadam bosib kelib, iymonning taqozosi o'laroq mana shu yerda o'tiribmiz. Payg'ambarimiz aytadilarki, qaysi bir bandasini Alloh taolo yaxshi ko'rsa, iymonni beradi. Alhamdulillah biz iymon ahlidan bo'ldik. Alloh bizni yaxshi ko'rar ekan. Payg'ambarimiz aytadilarki, inna lid-dini abna'an va lid-dunya abna'an. Din o'g'lonlari ham bo'ladi bu dunyoda. Va dunyo o'g'lonlari ham bo'ladi. Ya'ni dinni mustahkam ushlab dunyosini va oxiratini obod qiladiganlar ham bo'ladi. Faqat dunyoni, molli dunyoni ketidan quvib, dinini chetga surib qo'yadiganlar ham bo'ladi dedi. Fakunu min abna'id-dini va la takunu min abna'id-dunya. Ey ummatim, siz din o'g'lonlaridan bo'ling, dunyo o'g'lonlaridan bo'lmang dedi. Molli dunyo uchun dinidan kechadigan, molli dunyo uchun oxiratini unutadigan insonlardan bo'lmang dedilar. Dunyoni ham obod qilishimiz kerak, oxiratni ham obod qilishimiz kerak. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilar: "Fa innakum fi yawmil amal laysa fihi hisabun." Ogoh bo'ling. Siz amal qiladigan kunda turibsiz. Hali hisob kitob yo'q dedilar. "Fa innakum tumsikuna fi yawmi hisabin laysa fihi amal." Siz shunday hisob kitob kuniga olib ketilnasiz, unda amal qila olmay qolasiz dedi. O'sha uchun dam shu dam. Hozir tavba eshiklari ochiq. Hamma imkoniyatimiz bor. O'sha uchun qo'limizdan kelganicha alhamdulillah namozxon, ibodatda, shariatda yurganlar masjidga kiradi. Lekin yana bizni zimmamizda mas'uliyat bor. Ahlimiz bor. Aqrobolarimiz bor. Mahalla ko'yimiz bor. Hammamizning zimmamizda Alloh taolo amr ma'ruf nahi munkarni farz qildi. Menga ham farz, sizga ham farz. Ahlimizning ichida birorta benamoz qolmasin. Ahlimizning ichida birorta shariatini xilofini qiladigan inson qolmasin. Qo'limizdan kelgancha hammamiz to'g'rilikka, haq yo'lga, Alloh rozi bo'ladigan hayotga ahlimizni ham targ'ib qilaylik. Naboda benamozlarimiz bo'lsa, ularga nisbatan xizmat qilaylik. Ularni ham namozxon bo'lishligiga sababchi bo'laylik. Bu shunaqangi ulug' narsaki, bir inson iymonga kelib, shariatga amal qilib ketishligining ajrini Hazrat Ali aytadilar. Umrim davomida men tufayli bitta inson shariatga amal qiladigan bo'lsa, o'shanga dunyo va undagi hamma narsalardan men uchun afzal dedi. Ya'ni uning ajri savobi shu darajada. Alloh taolo Qur'onda qu anfusakum va ahlikum naro dedi. O'zingizni-yu ahlingizni otash u do'zaxdan saqlang dedi.
o'zimizni ahlimizni qanday saqlaymiz? Oyatni tafsirida aytadilar. Inson do'zaxga tushib ketadigan va ahli do'zaxga tushib ketishiga sabab bo'ladigan narsalarga beparvo bo'lishligi ana shu bu oyatga amal qilmaslik deydilar. Kim do'zaxga tushib ketadigan amallardan o'zini ehtiyot qilsa va ahlini ehtiyot qilsa, jannatga olib boradigan amallarni qilib hayot kechirsa, bu oyatga amal qilgan bo'ladi. Haq subhanahu va taolo hammamizni umrimizni g'animat biluvchi, umrimizni qadriga yetuvchi va undan dunyo va oxiratimiz uchun manfaatli amallar bilan hayot kechirib, huzuriga ham yorug' yuz bilan boruvchi bandalari qatorida bo'lishimizni Alloh hammamizga nasib qilsin.